Barchaga assalomu alaykum dostlar. Hey O'zbekiston Vati Begonz kanaliga xush kelibsizlar dostlar. Bugun mana yana 5 tonna yukimiz bu ilanmagan holda Namanganga, o'sha Namangan shahriga ketyapti. Ko'cha chekalarimizga. Teplitsachi ko'chatchi, yani faqat ko'chat yetishtirib sotishar ekan. O'sha kalamizga ketyapti. Kimga sifatli begonzlar kerak bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Begumustarimiz bor, dastavkalar ham bor, hammaga yetkazib beramiz. Bir million 100 ming so'm pul beradi o'shani olib kelaveraman.